Lutfulla Mutallib. Hozirgi zamon Uyg'ur adabiyatining dangliq vakillaridan biri. Sharq Turkiston Ushqinlar tashkilotining qurg'uvchisi. O't yurak, vatanparvar shoir, dramaturg, rassom Lutfulla Mutallib. 1922 yili 11 oyning 16 kuni Yettisu viloyatining Chunchi rayoni, ya'ni hozirgi Qozog'istonning Olmaota oblasti Uyg'ur rayoni Saybuyi mahallasida dunyoga kelgan. Hozir bu mahallaning ismi Lutfulla Mutallib mahallasi. Lutfullaning dadasining ismi Hizim bo'lib, Mutallib uning bovisi edi. Hizim Axun sharq klassik adabiyatidan xabardor. Arab, Faris tillarini biladigan o'qimishliq mulla kishi edi. U mahalla masjidining imomi bo'lib, ham mudarrislik qilganligi uchun kishilar uni Hizim mullam deb ataydi. Lutfulla Mutallib 1929 yilidan 1931 yilgacha Yettisudagi fanniy maktabda o'qib Uyg'urcha, Latincha yoziqlarida savodini chiqargan. Qo'l ko'ndirish darslarida rasm chizish qobiliyatini yetildirgan. 1931 yili oilasidagilar bilan Eliga ko'chib kelib, Nilqi noyilisining Dörbiljin mahallasiga o'rinlashgan. U chaqlarida Nilqida yangicha o'qish o'rinlari bo'lmag'achqa, Lutfulla bir mullamning qo'lida diniy bilim olgan. Lutfulla Mutallib 1932 yilining oxiridan boshlab G'ulji shahridagi Tatar maktabida o'qiydi. U maktabda tatarlardan boshqa Uyg'ur, Qozoq, O'zbek, Qirg'iz, Shibalarmi o'qiydi. Maktabda til adabiyot, hisob, tarix, algebra, jug'rofiya va din darslari o'tiladi. Lutfulla Mutallib o'rganish va maktab faoliyatlarida o'zining chechanligi, o'tkirligi va qizg'inligini ko'rsatishga boshlaydi. Bo'libmi, u til adabiyot darslarini hammadan yaxshi o'qiydi. Tatar shoiri Abdulla To'qayning she'rlarini yodlab olib, hammani hayron qoldirdi. Muallimlarmi uning zehniga qoyil bo'lib, imkon qadar keng bilimga ega bo'lish uchun yordamlarini aymaydi. Lutfulla Mutallib 1936 yili Tatar maktabini tugutib Rus maktabiga kirdi. U keyincha ruschadan boshqa Xitoy tilini o'rganadi. Lutfulla Mutallib 1937 yilidan boshlab she'r yozishga kirishgan bo'lib, uning vatanparvarlik temasidagi she'rlari Ili gazetida davomli chiqib turgan. Peshqadam shoir Anvar Nasiri, ya'ni 1904 yillardan 1946. Lutfulla Mutallibning adabiy ijodiyatiga cho'ng ta'sir ko'rsatgan va uning badiiy ijodiyat jihatda yetilishiga yaqindan yordamchi bo'lgan. U 1939 yili 9 oyda Urumchi Darul Muallimidan maktabga qabul qilinadi. Ahmad Ibn al-Nazar shu chaqdagi ahvollarni aslab shundoq yozadi. 2004 yili Qurban Hetta yozuvchi Muhammad Shahniyaz apandi dadamni yo'qlab uyimizga kelib, dadam bilan paranglashdi va Lutfulla Mutallib to'g'risida so'zlab berishni so'radi. Dadam garchi 86 yoshga kirib qolgan bo'lsa-mu, xotirasi nihoyat yaxshi bo'lib, 60 yil ilgirki bo'lib o'tgan bu ishlarni bizga tafsiliy so'zlab berdi. 1939 yili 8 oyning oxirlari Pichan noyisidan men Abla Polat, Imin Qosim, Muhammad Qosim, Anas Sodiq oltaylan imtihondan o'tib atalmish o'lkilik Darul Muallimida o'qish uchun Urumchiga chiqdik. Shu yili o'lkilik Darul Muallimiga 4 sinf yangi o'quvchi qabul qilingan bo'lib, ular 21, 22, 23, 24 sinflarga taqsim qilingan edi. Biz Pichandan kelganlar Lutfulla Mutallib, Alqam Axtam, ya'ni 1922 yillardan 1995, Turg'un Almas qatorliqlar bilan 24 sinfga o'qidik. U vaqtda Ibrohim Moti'i, Mavlanjon Turdiyev, ya'ni dunyo tarixi o'qituvchisi, Abdulla Zununov, ya'ni til o'qituvchisi qatorliq o'qituvchilar bor edi. Men Lutfulla Mutallib bilan shu chaqda tanishgan. Sinfda uni Mutallib deb chaqiratdik. Uning she'rlari sinf tam gezdi, atalmish Shinjong gezdi qatorliqlarda doim e'lon qilinib turadi.
Lutfullah Mutallibning 1939 yilining oxiri, ya'ni Nurliq yo'lga qadam degan temada chiqargan Tam gazetiga yozgan. Ya o'lim, ya ko'rim deb millionlagan el. Kurash maydoniga tushdi, bog'lab mahkam bel. Bu yo'lda aqıdı qonlar bo'lib sel, eng oxirgi maqsadimiz cho'qim bo'ladi hal. degan she'rdan uning ichki dunyosi va g'oyasini aniq ko'rib olg'ili bo'ladi. Lutfullah Mutallib 1941-yili Sovet ilmiy tekshirish atritining tarjimoni salohiyatida Sharqi Turkistonning janubiy qismini aylanadi. 1942-yilidan 1943-yillari Şinjan gazeti Uyg'ur tahrir bo'limida ishlaydi. Bu jarayonda u Şinjan gazetida adabiyot gulzori maxsus beti tashkillab, ayni chog'dagi Urumchidagi nurg'un adib, ilg'or ziyolilarni bu gazet atrofiga zich uyushtirib, xalqqa ro'yi oziq beradigan va ilg'or ideyalarni tashviq qiladigan qurolga aylantirdi. Ishdan sirtqi vaqtlarda ilib borgan faoliyatlari millatchi Xitoy hukumatini to'limi bearam qiladi. 1943-yili Shinsey, ya'ni 1897-yillardan 1970 Sovet ittifoqidan yuz o'rib, millatchi Xitoy, ya'ni Gomindangning qo'yniga o'zini atadi. Shuning bilan butkul Sharq Turkiston miqyosida ilg'or zotlarni tut qilish boshlanib ketadi. Ayni chog'da Urumchidagi nurg'un faoliyatlarning markazga aylanib qolgan Lutfullah Mutallibga oshkora qo'l silishga amalsiz qolgan Shinsey hukumati bir razil plan o'ylab chiqadi. U bo'lsa-mu Lutfullah Mutallibni bir mazgil Urumchidan yo'qitib, Urumchida uning ta'siri yo'qolganda ondan qo'l silish edi. 1943-yilining oxirida Shinsey hukumati Lutfullah Mutallibni Aqsuga yo'tkab, Aqsu gazetining muavin muharrirligiga o'stirdi. Lutfullah Mutallib Aqsuga kelib ishga tushgandan keyinla o'zining Aqsuga evatilishining haqiqiy sirini tushunib yetdi. U o'ziga yuklangan vazifalarni chondurmay o'rinlab, Aqsudagi Uyg'ur uyushmasining xizmatlariga yetakchilik qiladi va tartibga soladi. Bu jarayonda u o'z atrofidagi kishilar ichida millatchi Xitoyning nurg'un payloqchilari borligini sezib oladi. Shundaqdimi, u Aqsu gazetida gazet faoliyatini jonlantirib, Janub Shimoli degan adabiy sahnasini ta'sis qiladi. Gazetda uning xalqning eg'ir turmush sharoitini aks ettirib beradigan kekirdakni maylashqa may yo'q, harvining chaqini maylashqa may nada degan dastlabki adabiy o'chirkisi besiladi. Bu o'chirkida millatchi Xitoyning razil abdi bashirsi pash qilinib, xalqning ijinarliq turmushi tasvirlanadi. U Aqsuda inqilobiy harakatni ilib berishda oldi bilan xalqni tashkillab, ularni uyg'otishni bo'libmi, yoshlarni harakatga keltirishni muvaffaqiyatning kapolati deb qarab, xalqni erkinlikka, mustaqillikqa rag'batlantiradigan asarlarni yozib, uzluksiz e'lon qilishga boshlaydi. Adabiyot bilan san'atga birdek ishtiyoq bog'lagan Lutfullah tashabbuskorlik bilan san'at o'mikini uyushtirib, konsertlarni ko'rsatishdan tashqari 1944-yili 10-oyda Tayr Zohra operasini sahnaga ilib chiqish uchun tayyorlik qilishga boshlab, 11-oyda bir tarafdan mashq qilsa, yana bir tarafdan sahna ko'rinishini sizgan. Bu opera 12-oyda sahnada o'ynalgan bo'lib, G'ayrib va Tahir rolini o'zi o'ynaydi. Zohraning rolini viloyatlik soqchining ofitseri O'rnisaxon, ya'ni Lutfullahga qo'ygan ishpiyon ilib chiqadi. Bu dramaning ta'siri nihoyat yaxshi bo'lganligidan Avat va Uchturpandimi o'rinlanadi. 1944-yilining bir kuni viloyatlik soqchi idorasining boshlig'i Mudungchu Lutfullah Mutallibni chaqirtib kelib, Xitoycha bir hikoyani bir hafta ichida drama qilib yezib kelishni buyuruydi. U hikoyani atsla drama qilib yezib, Nurliq yo'lga qadam deb ism qo'yib ilib keladi. Bu chaqda Mudungchu hikoyani tarjimon orqali o'qitib anglab, hayron qolganligini yo'shirolmay, o'zini tutib olmagan holda Lutfullah Mutallibni maqtab ketadi. Lutfullah Mutallib 14 yoshidan boshlabla nodir she'rlarni yozishga kirishgan bo'lib, uning vakil xarakterlik she'rlaridan yillarga javob, xiyolchan tilak, ta'siratim, fariyot, tun yerib izlar bosqanda, ko'rash ilhomi, shoir to'g'risida muvashsha,
muhabbat ham nafrat, yanar tağlar, o'g'lim haqida marsiya qatorliq 100 dan ortiq she'ri bor. U yana ko'rash qizi, samsaq akang qaynaydi, chimangul, Toyir Zöhra qatorliq dramalarni yozgan. Bulardan boshqa Lutfulla Mutallibning Ajal huduqishida Padişah samuroylari eg'ir halsiraydi degan dongliq filiatorlari, teatrning kelib chiqishi va rivojlanish tarixi, san'atga muhabbat degan ilmiy maqolalar bor. U 1941-yili yozda Sovet ekspeditsiyachilari bilan Sharq Turkistonning janubiy rayonlariga borganida egallagan mo'l materiallarga asoslanganda Davonlar ashqanda nomli romanini yozgan. Bu roman 1945-yili Aqsuda millatchi Xitoylar tarafidan ko'ydirib etilgan. 1944-yili tajovuzchi Xitoyga qarshi G'uljida boshlangan milliy inqilob tez suratda g'alaba qilib, 1944-yili 11-oyning 12-kuni G'ulji shahrida Sharq Turkiston Jumhuriyati qurilgandan keyin millatchi Xitoy hukumatı texmo g'aldirilishib ketdi. Lutfulla Mutallib 1945-yili 4-oyda Sharq Turkiston Jumhuriyati hukumatı bilan maxfiy aloqa o'rnatdi va Munirdin Xo'ja, Bilal Azizi, ya'ni 1921-yildan 1945 qatorliq sabdoshlarini tashkillab Sharq Turkiston Uchqunlar ittifoqi tashkilotini qurib chiqdi. Bu tashkilot ayni yillari tunji qitim millatchi Xitoy tajovuzchilariga qarshi qurilgan inqilobiy siyosiy tashkilot edi. Bu tashkilotga Lutfulla Mutallib rais, Munirdin Xo'ja muavin rais va kotib, milliy munofiq Sotqin Hekim Nur tashviqotchi, Abdulla Davudov tarixchi, Yusufjon tashkilotchi bo'lib saylanadi. Bu tashkilot hargizmo yakka yagona yoki birdamlik hissiyat bilan qurilgan bo'lmasdan, balki maqsadi, siyosiy programmasi aniq. Shundaqla Sharq Turkiston Jumhuriyati hukumati bilan zich aloqasi bor tashkilot edi. Bu tashkilot Sharq Turkiston Jumhuriyatining faoliyatlaridan yo'shin aloqa orqali o'zaro xabar tepishib turadi. Sharq Turkiston Uchqunlar ittifoqi tashkiloti qurilib, uzun o'tmay Lutfulla Mutallib Sharq Turkiston hukumatiga chiqartgan xatida biz juma namoziga tahorat elib qo'ydik. Juma namozini sizlar bilan birga o'qimoqchimiz deb yozgan edi. Bu gapning ma'nosi biz Aqsudimi tayyorlik qilib qo'ydik. Sizlar, ya'ni milliy armiya Aqsuga hujum qilib kelsanglar, sizlarga moslashib g'albini qo'lga keltirishni kutyapmiz deganlik edi. Lutfulla Mutallib boshchiligidagi Sharq Turkiston Uchqunlar ittifoqi milliy armiya Aqsuga yaqinlashgan hamon qurolli qo'zg'olon ko'tarib Aqsuni ozod qilish planini tuzdi. Bu haqdagi materiallar Aqsudagi millatchi Xitoy soqchi idorasining arxivida. Le Mutallib tashkiloti yoshlar va xalqni Gomindonga qarshi qo'zg'ab, iqtisod to'plab, a'zo taraqqiy qildirib, qurollanib, milliy armiya Aqsu tavasiga kelishi bilanla qurolli harakat boshlab, Aqsuni qo'lga ilib, milliy armiyaga qo'shilmoqchi ekan deb anga ilingan. 1945-yili 7-oyning 23-kuni bosh qo'mondan Sopaxun Savur, ya'ni 1915-yilidan 2001 boshliq Abdukerim Abbasov, ya'ni 1921dan 1949 Qosimjon Qambiri, ya'ni 1910dan 1956 qatorliq qo'mondonlar rahbarligida Sharq Turkiston hukumatining otliq qismini boshlab Aqsu rayoniga otlanadi. Bu qo'shin 8-avgust Bay Naisining Qiyir yezisini mudofaa qilayotgan bir liyan dushmanni yo'qtidi. 14-kuni Bay Naisini ozod qiladi. Mana bu vaqtda jangga tayyorlanayotgan Uchqunlar ittifoqining a'zolari orqama-orqa qo'lga ilinishga boshlaydi. Gomindon bu tashkilotni Hekim Nurdek sotqunlarning yordamida xeyli burunla bayqagan bo'lib, tashkilotning faoliyatlariga yaqindan diqqat qilyotdi. Uchqunlar tashkiloti a'zolari belgi qilingan holda bir qancha turkumga bo'linib qo'lga ilingan. Eng oldi bilan Musa Ali, ikkinchi qitimda Lutfulla Mutallib, ya'ni 7-oyda, 3-qitimda Bilal Azizi, 4-qitimda Munirdin Xo'ja, 5-qitimda boshqa a'zolar qo'lga ilingan. Lutfulla Mutallib qandoq o'ldirilgan? Yaqinda
Qozog'istondagi Mir nashriyatidan arxeolog Abdukerim Sabitovning Tarixning o'chmas izlari nomli aslimilar to'plami yo'riq ko'rdi. Bu kitobdagi bir maqolada va hayot shohidlari ta'minlagan boshqa ishonchlik manbalarda Lutfullah Mutallibning qatl qilinish ahvoli shundoq bayon qilingan. Lutfullah Mutallib ayrim kameraga solangan bo'lib, turmining o'g'sisiga qo'yilgan saqchining aytishicha, u o'zini nihoyatda ko'tarangi ruhda tutib, g'erib sanam Tahir Zöhra dramalardagi ba'zi ta'sirlik naqshlarni, shundaqla tanlarim yaproq naqsini ko'proq aytib, saqchilar miltiqlarining payniki bilan ishik tomlarni urib, naqsh aytishni cheklasimi, pisand qilmasdan naqsini davomlashtirib o'z ko'nglini sagitish bilan qo'shni kameradagi sabdoshlarining ruhini ko'targan. 1945-yili 9-oyda Sharq Turkiston armiyasi Oqsuga hujum qiladi. O'diqib ketgan millatchi Xitoylar turmidan andish qilishga boshlaydi. 9-oyning 13-kuni gugum tushganda saqchi idorasining boshlig'i Wu Xiaobing bo'lim boshliqlarini yig'ib, Sharq Turkiston Uchqunlar ittifoqi tashkilotidagi 5 kishiga va ularga munosabati bor deb aytilgan Abla Davud, Abdulla Rozi, ya'ni 1920dan 1945, Ahmad Yusuf, Osman Muhammad, Arpov, Tavakkul Ulug'ov, İbrahim İdrisov, Mavlanjon, Hafiz Damullam, Musa Ali qatorli kishilarga o'lim jazosi berish buyruq kelganligini jakarlash bilan turma jallatlari ishga kirishib, eng oldi bilan Yusufjonning ismi o'qilib, gundupaylar uni so'rab chiqdi. Saqchi boshlig'i Wu Xiaobing Yusufjonga "Hozir sana o'lim jazosi berildi" deydi. Ondan oldin ala tayyorlab qo'ygan o'rakning yeniga opirib, qilich bilan chopadi. Atrofga qip-qizil qon chechiraydi. Uning teni parchalanib, o'rakka tashlandi. Keyin boshqalarmo shu tariqada chepib o'ldirildi. Bu dal Sharq Turkiston armiyasining Oqsuni qo'rshovga olganining 2-kuni edi. Atsi Oqsudagi Gomindan qo'shinining qo'mondoni Jauxanji Wu Xiaobing bilan billa 20 dak atarman chaparmanni boshlab yana turmaga boradi. 1945-yili 9-oyning 18-kuni yerim kechada Lutfullah Mutallib, Munirdin Xo'ja, Bilal Azizi, ya'ni 1921dan 1945, Abdulla Rozi, Mavlanjon Turdi, Turdi Axun, Abdulla Davudov, Aripov, Hamid Aziz, Ilaxunum, Hüseyin, Qadir Eli qatorliq Uchqunlar ittifoqining 21 nafar inqilobchi shundaqla millatchi Xitoyga qarshi so'z qilganlikdan gumonliq deb qaralgan 13 nafar kishimi birlikda fojialik qatl qilingan. Fojia boshlanishdan burun Lutfullah Mutallib barmoqini tishlab, qon chiqarib turma temiga munularni yezib qo'ygan. Bu keng jahon men uchun bo'ldi do'zax. Yosh gulimni g'azon qildi qonxo'r ablah. Turma gundupaylardan bir qanchasi Lutfullah Mutallibni ilib chiqdi. Bu vaqtda shoirning chiroyidan cheksiz g'azab o'tdi. O'chmanlik chaqnab turadi. Arqadilla Lutfullah Mutallibning boshqa sabdoshlarini ilib chiqib, hammasini oldin ola qo'lab qo'ygan o'rak oldida tizlandirdi. Jauxanji ularning oldiga kelib, "Hozir sizlarga o'lim jazosi beriladi" deydi. Bu vaqtda Lutfullah Mutallib g'azab bilan keskin qiyofatda turib, "Qo'lingdan kelganini qil. Meni o'ltirguning bilan mening izimdan minglab, million Mutallib chiqadi" deydi. Da osmonga qarab, "Hey quyosh, sen butun dunyoni yo'rtyapsan. Ajabki, mening yuragimni bugun yo'rtalmading. Mayli, men bugun o'lgunim bilan mening ruhim hech qachon o'lmaydi" deb xitob qiladi. Jauxanji o'zining yonida turgan tarjimoni Yasin Azizga qarab, "Mutallib nima deydi?" deb so'raydi. Yasin Azizi Mutallibning so'zlarini tarjima qilib beradi. Jauxanji Mutallibni o'zining oldiga keltirib, "Sen texi yosh, talantliq yozuvchisan. Sening Uyg'ur xalqiga ishlaydigan vaqting oldingda. Endi o'z niyatingdan qayt. Agar sen hozir bo'lsimi tov qilsang, kechirim qilinasan" deydi. Mutallib g'azablik chiroyi bilan hurpiyib turib, "Gomindangchi janoblari, bilib qo'yinglarki, yer bizning,
Vatan bizning, xalq bizning. Muqaddas vatanimizni senlarning ixtiyoricha dafsanda qilishinglarga yo'l qo'ya olmaydi. Senlar yo'qolmag'icha biz bir soatmi ko'rishimizni to'xtatmaymiz. Biz erkinligimizni qo'lga ilish uchun hamon kurash qilamiz. Bu kurash hech qachon to'xtab qolmaydi. Shuning uchun biz mushu kishilar bilan kurashga atlangan. Amdi atamsan, chapamsan, qo'lingdan kelganini qil, deydi. Javxanji oxirgi qatim yumshoq so'zlar bilan Mutallibning irodasini bo'shatmoqchi bo'lganda, o'ylamagan yeridan Mutallibning so'zlari yuragiga o'qdek sanjiladi. G'azibidan uduqqan Javxanji yenidagi qurolni qandoq sug'urib olganini sezmay qolsa kerak. A'timolim Mutallibga qaratib orqa-orqadan o'q atadi. Buningga ulapla tarasiltib etish boshlanadi. İnqilabchi yoshlar orqa-orqadan yiqilib, o'rakka dukurilib tushidi. Lutfulla Mutallib bilan Bilal Azizi qatl qilinishdan burun Javxanji yenidagi qurolni ilayotgan osh qisqa soniyada uning yuziga tukirgan. Ayni chog'da millatchi Xitoy tarafidan ilib berilgan qonliq fojia haqida eng dastlab Sharq Turkiston inqilobchilar yoshlar tashkiloti chiqargan Kurash jurnalining 1946-yildagi 6-7 qo'shma sonida aniq va tafsiliy ma'lumotlar yozilgan. Lutfulla Mutallib va sabdoshlari qatl qilinib 5 yil o'tganda xalq ular qatl qilingan turmaga kirib, suyumlik o'g'illarining jasadlarini izlaydi. Oxiri o'z vaqtida turma baqqan Xitoylarning ko'rsatishi bilan Lutfulla Mutallibni ko'mgan yeridan topadi. Millatchi Xitoy Lutfulla Mutalliblarni qatl qilib bo'lgandan keyin o'rakni tindirib, ustiga dastlab cho'shqi qotini salgan bo'lib, keyin hojatxona salgan. Xalq u yerda ko'lab Lutfulla Mutallib va sabdoshlarining jasadlarini topgan. Aqsu va boshqa noyalardan kelgan minglarcha xalq bu vatan avlodlarining parchalangan jasadlarini bir-biridan ayirib, namozini tushirib, yerlikka qo'ygan. Lutfulla Mutallibning hozirgi qabrisi 1982-yili uning tug'ilganligining 60 yilligini xotirlash kunlarida bitkizilgan. Lutfulla Mutallib bar yo'qi 23 yil yashaydi. Biroq hayoti ma'nilik o'tadi. U o'z umrida davomliq o'ginadi ham davomliq ijod qiladi. O'z vatanining mustaqilligi yo'lida hayotini taqdim qiladi. Lutfulla Mutallibning mustaqillik iddiasi millatchi Xitoylarga yoqmaydiganligi aniq. Keyingi kunlarda shoirning o'limiga sababchi bo'lgan Hekimdur bilan Umar Samirlar o'limga hukm qilinadi. Lekin Hurnisa, Javxanji, Aysa Yusuf, Abla Osman, Zuming bilan uning ayoli Zuhra qatorliq nurg'unlagan satqun jasuslar o'limdan qutulib qoladi. Bu tarixiy savoqni Uyg'ur xalqi hech qachon astin chiqarmaydi. Marhum Arshiddin Tatliq qatorliq peshqadamlarning aslishicha 1945-yili 9-oy ichida Aqsu viloyati tavasida inqilobchi yoshlaridan 338 kishi qatl qilingan. Bular Sharq Turkiston Ushqinlar ittifoqining a'zolari bo'lib qolmasdan, Sharq Turkiston inqilobiga hesdoshlik qilgan, ularning chaqirig'iga ovoz qo'shgan yoshlar edi. Aslimalarda Uchturpan saqchi idorasining boshlig'i Wuyushun boshchiligidagi millatchi Xitoylar Uchturpan noyasidan Turab Qari, Ibrohim Mo'min, Umar Qosim, Sid Abbas, Artuq Abbas, Abdulla Yaqub, Abla İbrahim qatorliq 16 kishini o'ltirib etgan.